Milliy liboslarimizni yangi tendensiyalar hamda zamonaviy dizayn asosida taqdim etishda Milliy Fashion Show modalar namoyishi o'ziga xos qadamlardan biriga aylanmoqda. Mazkur tadbirning navbatdagi soniga Xorazm viloyati mezbonlik qildi. Unda bir-biridan bejirim atlas adreslarimiz ishtirokchilarga namoyish etildi. Hozir shu haqda. Bugun qadimiy shaharda milliy liboslarni yaratib targ'ib qilayotganlar ko'pchilikni tashkil etadi. O'z navbatida bu xorijlik sayyohlarning ham birdek qadriyatlarimizga qiziqishini oshirgan. Qadimiy shaharning yangi nuqtasi Ardaxiy va turizm kompleksida mahalliy va xorijiy sayyohlarni jalb etish, asosiysi yoshlar orasida milliy liboslarimizni zamonaviylik bilan uyg'unlashtirgan holda ommalashtirish maqsadida Milliy Fashion Show moda va dizayn namoyishi tashkil etildi. Xorazm yoshlarni sevadi festivali doirasidagi bu loyiha tomoshabinlar tomonidan zo'r qiziqish bilan qarshi olindi. Biz bu shouda o'zimiz yaratgan liboslarimizda qatnashdik. Biz uchun bu katta imkoniyat hisoblanadi. Bunaqa tadbirlar yana ko'p bo'lishini istab qolamiz. 20 ga yaqin dizayn sohasiga kirib kelayotgan yosh ijodkorlar ishini bu kabi katta sahnalarda namoyish qilishlari uchun mazkur loyihalarning tashkil etilishi ularni qo'llab-quvvatlash faoliyatini boshlashlarida ham ko'mak bo'ladi. Namoyishning ikkinchi qismida fantastik va kelin ko'ylaklari ham namoyish qilingani shou shukuhini yanada oshirdi. DJlar tomonidan xorazmcha milliy qo'shiqlarning remix ko'rinishidagi talqini dasturning pozitivligiga yordam berdi. Bugungi festivalimiz zo'r va chiroyli mazmunda o'tdi va Xorazm qo'shiqlarini zamon talabiga moslagan milliycha remixlarda qilib, yoshlarimiz uchun targ'ib qildik va bundan juda ham xursandmiz. Bu kabi tadbirlar hudud bo'ylab davom etadi. Shahnoza Qalandar va Malik Kengasov Xorazmdan.